Ko'zim, ko'zim onasi, ko'zim. Qayta bu qo'lni to'g'ri qil. Dadish, Doktor House borku, amak bo'ladi. Bittada tushaman. Qo'yini bering. Ay! Aylamay turing. Ay! Bu yoqqa qochib ketyapti Tomir. Ay, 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 ay. Ayillamay keting. Tomiringizga tusholmadim. Bunisini bering. Ha, bunisiga kecha tusholmagandim-a? Ey, sakalt xotin, qo'llarimni ilma teshik qilib tashlading. Yonboshdan qilaman, yoting. Ay, onash, nima qilding? O'zingizda qarang qildingiz, absess berdi. Magneziy qo'yamiz, o'tib ketadi. Yuring. Onash, qo'lim chiqdimi nimada? Больница ga borib kelay. Dadish, uyingizda tosh tabibni qo'shnisi turganda больница ga balo bormi? Qo'lingizni bering, men o'zim solib qo'yaman. Yo, bismillah. Qo'lingiz oldin chiqqan, keyin kimdir sindirgan. Ko'k Jiguli, ko'k Jiguli. Onash, bo'ynim shamollabdi, Damas surtvor. Dadish, mana shajaram Ibn Sino bobomizning avlodiga borib taqaladi. Shunday nerimizdan bo'lsa, mana tep tekis bilasiz. Mani qo'llarim yengil. Tushib ketishdi, o'ldirib yuborasan-ov. Chirimaydi. Chala doktor xotin, san срочно Prague Universityda ochilgan tibbiyot yo'nalishida o'qib chiq. Shunda yaxshi doktor bo'lasan. Hech bo'lmasa bolamiz tirik qolsin. Xo'p, dadish. Eh, жизнь, bularni ko'zi doim telefonda. Mana bu ona degani doim ovqatlanayotganda ham telefon ko'radi. A mana bu dada esa doim tualetda telefon bilan kirib ketadi. Хотя bu ko'chaga chiqqanda menga qaranglar. Voy, tashlab ketvordimi? Man siqilmay kim siqilsin? Bitta chekib keling. Bu shaharda bor ko'ngil yarim. Вообще zo'r sigaretda chakkan sari chakking keladi boru. Ye? When marimba rhythms start to play. O, bu jonon kim bo'ldi? Ketdim, o'rab kelaman. Yaxshi qiz, mabodo oyingizga детский kuyov kerak emasmi? Hoy, kichkintoy, boring naryoqda o'ynagin, hali yoshlik qilasan. Iye, sevgi yosh tanlamaydi-yu. Hali men senga ko'rsatib qo'yaman. Boboy, telefoningiz bormi? Telefon qilib oling. Ya, hozirgi yoshlarga telefon bo'lsa bo'ldi. Ma, Oho, dinozavr davridagi telefon-ku. Allo, Ulug'bek aka, qalaysiz? Ha, kichkintoy, qalaysan? Jigarim, iPhone telefon kerak edi, qilib bera olasizmi? Bo'ldi, ukajonim. Kredit Komfortda boshlang'ich to'lovsiz halol nasiya savdoga xohlagan telefoningni olib ketishing mumkin. Родной, доставка ni iloji bormi? Mashinam ustida aytdi. O'zbekiston bo'ylab любой joyga доставка qilib yuboramiz. Rahmat, boboy. Aytgancha, ilonchada rekord nechi? 1089. Allo, jonim, bog'chadan chiqdingizmi? Kichkintoy iPhone olibdimi? Hoy bolakay, boya nima deganding? Ye, qizlarga ham hayronsan. Telefoningga qarab baho beradi. Jigar, mana nimaga qizing yo'q?